Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Bugun sizlarning e'tiborlaringizga Biagomis iyilash jarayonini havola etmoqchimiz. Marhamat. Bugungi videorolingizda mana shu iyilash jarayoni qanday borish haqida sizlarga tushuntirib o'tamiz. Mana 05 setkada iyilanayotgan Biagomisimiz. Sifatli o'ta namliklari ham joyida. 50% 50% namlikda mana. Mana shu holatda saqlab iyilasak juda ham yaxshi bo'ladi. Buni iyilash uchun bioreaktorni namligini yaxshilab qochirib olishimiz kerak. Mana bizning uslubimizda shu ikki tomoniga oziqalarni tashlaymiz-da, ikki tomoniga oziqa tashlab mana bu jarayonda biogomusimizga suv bermaymiz, nam bermaymiz. Oz-ozdan nam berib turamiz. Mana shu holatda namligi silgib o'z-o'zidan tayyor mahsulotga aylanadi. Bu tomonga chuvalchanglarimiz o'tib bizga iyilashimizga boshqa joyiga ko'chirib silgitishimiz shart bo'lmay qoladi. Bemalol shu holatda iyilab separatorga tashlashimiz mumkin. Hozir iyilash jarayonlarini ham sizlarning e'tiborlaringizga havola etamiz. Teşekkür. Ya bu mısralarımızdan bir de hem çuroyla bu getirirken böyle urup urup bırakmamız gerekiyor. Çünkü bir de bunun çuroyla bu maçlarak suyla bulabildi. Peki ne maçlarak suyla hurmatli do'stlar, mana biogomusimizni iyilash jarayonimiz. Mana ko'rdingiz, hozirgina past holatda edi. Mana namligi ham, momuqligi ham juda ham chiroyli holatda. Bunda chuvalchang pashti qolmaganda, umuman qolmagan chuvalchang mana ko'rishimiz mumkin. Narigi iyilaklarimizda yo bo'lmasa boshqa holatlarda iylanganda bitta-ikkita chuvalcha qolish kerak edi. Bunda chuvalchang degan narsa qolmagan. Sababi texnologiyani to'g'ri olib borsak, o'sha yondashuvni to'g'ri olib borsak, albatta yaxshi sifatli natijalarga erishaveramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like, podpisatsiya tugmalarini bosib, bizni qo'llab turasizlar degan umiddamiz.